Assalomu alaykum. Men bu video bilan murojaat qilayotganim uchun rahmat. Do'stlarimdan mantovrimda video tarqalib, negativ fikrlar paydo bo'lishni boshlabdi. Kimlardir ateist bo'libmisan, iymondan chiqdingmi? Har xil harom gaplar bilan meni haqorat qilishlar boshlabdi. Aziz do'stlar, qiyomatda turib bera olsalaring bo'ldi gapirgan gaplaringga. Zotan har bir insonning qalbini Alloh biladi. To'g'ri, shunaqa gap bo'lgan, chunki Bigga Life platformasida men o'zimni har kun jonli efirim boraman, odamlarga ashulalar aytib beraman, ular bilan muloqot qilaman. Endi ashulalar aytayotgan paytimda endi men berilib ashula aytaman. O'sha paytda ba'zi bir iymonsizlarni meni so'kib haqorat qilib nasha chekib olib, qotib olib ashula aytyapsanmi degan gaplarini o'qiganimdan keyin men ularga teskari qilib murojaat qilganman. Endi zotan odam shu daraja ikkichi bo'lish kerakki, teskari gapirayotgan hali gapni tushunmasligi mumkin. Shunaqa gap bo'lganki, endi faqat nasha chekilsa shunaqa yaxshi etiladi. Alloh bunaqa iste'dod yaratishi mumkin emasdi. Faqat nasha chekilsa etiladi deya zo'r ashullar. Neujeli Alloh taolo shunaqa iste'dod yaratibdi degan fikr odamni kallasiga kelmaydi-da, o'zi asli o'shani gapirgan gapni gapirganlar, o'zi yozayotganlar iymonsizda, chunki ularni nazdida, asosan sizlarni nazdinglarda, o'sha hali meni haqorat qilayotganlar sizlarni nazdinglarda nasha chaksa faqat odam berilib ashula aytishi mumkin, hali harom bo'lsa, aro ichsa, to'g'ri turib aro ichish, to'g'ri turib ashula aytishi yo bo'lmasam chiroyli ijro qilishi, iste'dodli bo'lishi Alloh yarata olmaydi-da, sizlarni nazdinglarda degan maqsadda gapirilgan gap edi bu. Zotan afsuski noto'g'ri tushunibdi ko'pchilik, ya'ni kimlardir kommentariyimda uzr so'rasa ham, ki men sizlardan uzr so'ramayman. Qiyomatda turib bersalaring bo'ldi, mana yuzlab kishilar, minglab kishilar meni haqorat qildi. Inshaalloh hammalardan bitta-bitta so'rab olaman. Qiyomatda turib bersalaring bo'ldi. Mayli, bu dunyoda nima desalaring, dillaring so'ksalaring, so'klaring, haqorat qilsang, haqorat qildi. Hali bir xillaricha zo'rlari otib ketish kerak uni bitta. Qo'lingdan kelsa otib ketgin. Men shu ko'chada yuraman o'zim. Telegram aytilmam yo'q. Miltig'ing bo'lsa keginda otgin. Inshaalloh qiyomatda bitta-bitta hammang bilan hisoblashaman. Nima maqsadda gapirganimni o'shanda